Ana. Neksik ki var eken yıl 2009 yıl. Bir altı motor. Super bez kanser mi? Kanser mi? Ha kanser yok. Yok kanser yok. Hidrolik ya. İstalik metal balonu var. Rangi ok. Ön kirilo bilan mana. Ön kirilo bilan ön eşik almışken eken. 55 milyon değil yaptı yani savdalısı böyle adı. Yani yalanın göstermi. Ha, balon diyeyim körstey. Evet işleri. Sal kuyuş böyle yaptı. Mejigar kasi bor ekan pulda. Xo'sh, mana. Salon xos. Probegini ko'ramiz. Probegi 596 ming yurgan. Chista yurgan ekan. Qaytarilmagan deyshapti. Nechta pulda yotganmi? Yüzük işleyemem. Buna kandı ya, fakat nakit veresi mi? Varyantı yakısı böyle adam. Ya varyantı yok nakit. Fakat şu krilo bile eşiğe almışken böyle boşuna joy toza. Şunda yok toza. Kreske yok boşuna. Yok motor açılmadı. Motor joyda hamması. Böyle telefon nömeri zaten toga. 90'lık. 90'lık. 122. 122. 89. 89. 18. 18. Lasetti bu arayken. Kora. Yıl 2013 yıl. Onun motorları. İstalik metan balonu var. Neçinci yıl? Neç pul yapsın? 85 milyon değil yaptı. Bırak 8 motor, 85 milyon son. Balonları salonda görürüz. İkinci pozisyon. Ko'raylik. 90 ming ekan probegi yozilishi bo'yicha. Buni kam bora? 85 million aytilishi. Ha, savdolasi bo'ladi. Albatta. Kraskasi qanaqa? Kraskasi yaxshi. Petno kraska emas toza. Faqat parokni o'zim sepdirganman, bitta parokni. Ha, anshavi, ha? Mana unga. Karokta bana şimdi fakat sepilgen böyle başı o genç ayet olacak. Telefon nömeri zaten 91'lik 91'lik 910 14 17 Oks Park var eken satıladıken rapa oynatılgen yılı 2011 yıl. Balonlarni ko'ramiz.
Salon. Salon prostoy ekan. Trabeği neçe? Trabeği. 110 000 yurgan. Bizim radmo trabeği. Qaytarilma gen, siz tasdikken. Kraska pitnola arabası kim? Orka eşiği de pitnosu. Orka eşiği de... Orka eşiği de pitnosu var eken. Aşağıda pitnosu var eken. Böldü koganca oydu. Narxi neç bir? 48 milyon sadolisi bo'ladi, faqat naqta. Variantisi bo'ladi. Ismi yetmasin, qarang. Ha, gaplasa bo'ladi variantimi? Telefon nomerini aytaman. 90lik. 249. 44. 17. Nexia 1 bor ekan. Yili 2005-yil. Sons. Istalik metani? Metan istalik. Metani bor, istalik. Gidravlika ya, besken sene. Super besken sene reken. Bir alardım göstey. Kinan bir nesnesi bu reken. Hayırdır, kursun eten bana. Kırın yaptı. Şuna kası bor. Yeli 2005 ekan balona iskasi. Chiqol qilingan 299 ming probeg yozilgan. Magnitofon ish o'ziniki. Buni petnosi kraskasi bo'lsa, kraska bor, nariga ko'ring. Ko'z to'g'ri. Kraska bo'lmaganini olmish bilan bo'ladi. Ya yaxshi, shuni ko'rsa, ko'rsa. Mana buni aytyapsiz-ku? Eko. Ha. O'zi. Bir taraf kraska bo'lgan ekan. Nisbat 45 edi, 40 edi-da. Savdolasa bo'ladi. Ha. 40 bilan savdolasa bo'ladi. Faqat naqta. Ya, gaplasa bo'ladi variantga. Variantga gaplasa bo'ladi. Telefon nomeringizni aytavering. 94'lik 204 44 92 bor ekan. Maloshni svet, yili 2014-yil. Istalik metani bor. Lyuks konditsioner, hamma narsasi bor. Oldi va orqa kirlilosida kraskasi bor ekan, qolgan joyida. Boshqa petna kraskalari yo'q. Mana bir olti motor tonus. Balonni ko'ramiz. Yaxshi turibdi. Salon. Salon super. Taksan 4000 probeg yozilgan endi hamma tushundi nimaligini. Hoş, nima desam bo'ladi. Bitta shu oldi orqa buferdan boshqa joyi kraska yemagan ekan. Hozir ham gapirsak aytaman.
Xo'sh, konditsioner gidravlika. Metan, hammasi joyida, lyuks ekan. Hozir yog'ini ham ko'ramiz. Narxi necha pul? 64 ming kam bor. Faqat naqd sotiladi. Telefon nomeri 91lik 514 3601. Oq Nexia 2 bor ekan. Yili 2015-yil. Gidravlik joyida metan bor. Konditsioner yo'q, super bes konditsioner ekan. Kraskasi yo'q deyapti, qayerda? Xo'sh, ko'ramiz bu yoqlarda ham. Ko'rinishi yaxshi. Ana baloni. Salon ko'ramiz. Super ekan saloni. Yangida qilib qo'yilgan mana. Chuqur qilingan ekan. To'g'ri nechta pul deyapsiz? 72 deyapmiz. 72 million so'm deyapti. Kelishsa bo'ladi, savdolashsa. Faqat naqd sotasizmi yo variant qilsa bo'ladi? Naqd. Probegi nechchi? 52000. 52000. Ha, xo'sh. Telefon nomeringizni aytvoring. 91lik 512 9861 ana Nexia 2 oq yili 2009-yil prostoy 85 talik metan baloni bor. Boshlarni ko'ramiz. Kraska petnolari bormi? Chap krilloda bitta shu yoqda bor kraska bu. Chap krilloda kraskasi bor, qolgani toza ekan. Aytilishi bo'yicha. Ey, yuraver, qaytaman deyman, yana aytaman. Kemaga tushib, jonini bir qaytaraman. Baloni. Salonni ko'ramiz. Anamızı insan kredi ne? Salon görünüşü. Bir yüzü 79.000 probek. Kilometr probek ko'rsatyapti. Yurgan, yurmagan bilmayman. Xo'sh. Kraska bir joyda aytdim. 45 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Aka bu naqdmi faqat yo variant ham olasiz bo'ladi. Faqat naqd sotasiz. Telefon nomeringizni aytvoring aka. 90'lik 522 12 20 Nexia 2 oq yili 2016-yil super konditsioner. Benzin ha bu? Benzinda turgan mashina ekan. 6000 yurgan probegi. Probegi toza ekan. Qaytarilmagan, boshqa bo'lmagan. Radnoy. Hamma joyi toza, yangi mashina. Kraska petna hech narsasi yo'q. Shuning uchun chay ko'tarib qo'yilgan mashin. Balonlarini ham ko'rsataman. Bagajni ko'rsatasizmi? Yo'q. 100 million. Tomo xolos. Shu mana. Shu olishda kelyapti. O'stirib o'tmaydi. Bordaysan, kirib olaman. Bo'lmadi.
Abi balon koyulmagan ha maşallah. Ama zapaskasi mana yangi surilmagan. Farkaningdan qo'yilmagan. O'sha kelgancha turib qo'yilmagan. Shunday o'lganga Nexi keyin qiziqadiganlarga mana yangi mashina. Mana balon, radnoy balon o'ziniki. Oltin bo'lsin. Mana. Salon super. Ko'rinishida ham bilinib turibdi, qanaqa. Yangi mashinalar shuni bilinib turibdi. Hidi ham bor kerak bo'lsa. Mana probega 6421. Neş pul deyimiz yani 80 deyisi. Gelirse böyle adam, savdalısı böyle adam. Nakh mı yok, varantısı böyle adam? Nakh. Fakat nakh tutası, varantı yok. Telefon ömeri zaten. 91'lik 518 618 18 18 yani bir tane eksi 2 mokra asfalt yılı 2015 yıl süper kansaner gaz koyulmagan bu yan üstüne kut düşündü yotken maşindeyken turgan 12.000 yürgen eken probek yani çenge çenge uçuşuna turgan joydan okuyelim yaptık bu maşin eken hamma joy toza, chikki chikki mashin. Kraska, petno, unaqa narsa yo'q, hech narsa. Benzin ham qo'yilmagan. Zapaskalar hamma joy joyida. Balonni ko'rsatam. Mana saloni. Super salon. Bunu şu hamma joy yangi mashin. Probek 12.000 yurgan. 70 million deyilyapti. Bu 2700 yurgan ekan probek. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 530 330 Oksentra. Super ha? Super, ikinci bazisi. Metanik istaligi. İstaligi metanı var. Yıl 2015 yıl. 85 milyon. Savdolesi böyle adı. Gelisi böyle adı. Bana turuşu. Zor, görünüşü yakışı. Stoplar qilingan, orqa stop. Nechta putlari bor ekan mana balon, diska. Kimdan ekan bu mas? Saloni. Super salon. Страшно не было. Это не было того. Это не было того. Фахат нахт сотылады. Нахт ке берлады, варианты ога. 85 миллион. Телефон номер дам ахор. 99'lik 046 46 44. Probegi neç? 140 140 Nexia 1 sonisi ekan. Super 5 kansanermi? Ha. Kansaner olganmi? Ha,
Ha, kanserlerini alın ya, yok kanserler. Ana görünüşü. Ana metanı. 53'te al. Zapas kası joyda. 100 talik metanı var eken. Olsa 57'den. Salon super. Balon yangi. Qani bo'lsin? Shar keladi, aka. 225 000 probek yozilgan. Magnitofonlari bor. Kraskasi qayerda? Kraska 45 g'ida bo'ladi. Ha, inshaalloh bor ekan kraska. 5 nosi bor ekan, toza? Toza. Qolgan joyi toza. Nech pul? 53 yapti. 50 odam. Savdolasi bo'ladi 53 ta. 53 million savdolasi bo'ladi. Telefon nomeridan o'shadan to'g'ri. 046 kod 99. 99lik 046 46 44. Nexia 3 bor ekan. Yil 2019 yil. 85 million so'm. Metan qo'yilmagan, benzin mi? Benzinda. Balon qo'yilgan. 4 ta balon qo'yilgan. Ha, ko'rasiz mana. Petno, kraska, hammasi toza. Bunaqa ashpkasi yo'q ekan. Boshim benzinda yuribdi. Yangi mashina chiqib ko'rinibdi. Salon deb ko'rsataman. Mana super salon. Mana mashina. Yangi mashinda. Tariflaydigan narsasi yo'q. Yangi mashin, qanaqa bir ayib ko'rinmaydi, hammasi joyida ekan. 85 million savdolasi bo'ladi. Aka, probegi nechchi? 20 ming, 20 ming yurgan. Faqat naqd sotasiz. Faqat naqd. Naqdga sotiladi, savdolasi bo'ladi. Qayerga shu telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 97lik 533 74 70. Oq kobalt bor ekan. Yili 2019. Benzinda yuradi. 2019da oxiri yangi mashina. Kraska, petno degan narsalar yo'q, hammasi toza mashin. 97 million deyilyapti, ikkinchi pozitsiya ekan. Mana bagaj balon ham chiqarilmagan, yangi turibdi, nomerlar ham taqilmagan. Balonlar o'z balondan ham bilinib turibdi. Salon super. Xo'sh, mana salon joyida. Hozir probegini ko'ramiz. Probegi 2294 km yurgan. Yangi mashin. Osha anona uchidagi buru kerakmi, osha nima? Xo'sh, mana ko'rinishi baribir kobul baribir o'shacha. Yo'q, mayda bir o'rta narx sotiladi, agar 5-15 kun kutish kerak bo'lsa ham gavlisi bo'lar ekan. Telefon nomeringizni aytsangiz. 97lik 536 0049. Mana oq Spark tuning qilingan.
Açık et de mi? Ne kıramız sana? Maşın turşu. Her şey. Gaparsan görüşünü kurgan yaxşı onu. Tonlu kılıngan, tümü kılıngan. Yağı mez bu. Tabiları. Stopam. Stop diyem almışken. Ayımcı kılıp, mez kılıp. Sıkılıp. Çıralı kılıngan bana. Diskası. Balonu. Şiroki balon. Salon. Salon nikir kılıngan. Çıkol kılıngan. Avtomat karobka ekan. Mana rullar. Sal yaxshi ko'rinmayapti mana magnitofon. Hamma narsa qilib chiqilgan deb o'zingga. Ders Abusov ko'rar. Kilometr yozilgan. Davom etish. Yana nima? Alo. Bu ishga ket. Metan o'rnatilgan. Ishga ketdi. Qadam ishga jo'nadi. Yana nimasi bor? Ha. Kraska petno. Bilmayman, Sardor bilanmi? Yo'q. Kraska ham petno ham yo'q. Toza ekan mashin. Ko'rdilar, ayol. Ha? Ha, qiling yana. Qanday orqasi? Mejikari ham bor ekan. Odam bor-ku. 537. Mana Nexus 1. Yili 2002-yil. Ya'ni aylantirib ko'rsak. Xo'sh. Mana. Endi ichini ko'ramiz. Ichi super salon ekan. Çıxol qilingan. Akanın çatdıram, olmakin. Probek 208 min ya? 208 min probek pulti bormi? Olish emas. Ha, yarim. Avval kalsik pulti yo'q. Xo'sh, hozir. Hozir mana kapotni ham ko'rsatdim. Metani bor ekan 100 talik, ha? 85 talik. 85 talik metan. Super bes kondisioner. Gidravlikasi bor. Kondisioneri yo'q. Yaxshi, nechta bo'lyapsiz? 50 deyapsiz kecha. Variantdan bormi? Variantga yo'q edi. Naqd bo'lsa 50 deylayapti, savdolashsa bo'ladi. Faqat naqd sotasiz. Yaxshi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 831. 831. 62. 62. 37. 37. Oq Damas, yili 2004-yil, срочно sotiladi. 30 million deyaptilar. To'g'ri. Bunaqa narxga har doim ham chiqmaydi mashin. Shoshilib. Nimaning shosi shuniki mashin. Bemalol mana ichlari.
Demez yani istan optik bir kürsüsler, hani balonları. Hoş. 542 000 probek yürgen. Maske var ekan. Zür. Narxiga zür. Tog'a telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. Ha, mana. 97lik 352 64 63. Faqat narxiga sotasiz, narx sanasi sotasiz. Nasiyam bo'laman. Yo, endi aytaman-da. Hamma narxiga narx sotasiz. Bo'ldi. Qora Captiva sotiladi. Mana boshlaymiz ko'rsatishda. Bir aylantirsak, keyin salonni ham ko'rsataman. Kimin 13. yıl yeli? Oldu salonu göstermiş. Bana manetörde görüyorlar. Kılıngan özü. Yeli 2013. yıl bana lükleri var. Hamasız joyda. Ne iş bu? 18 bin dolar. 18 bin dolar kamı var. Rabi güneşçi? 52 bin. 52 bin yürgen. Hacı yürgen? 52 bin. Kraska petnoları. Kraska bin dolar. 50 bin yürgen. Petnosu var eken. Şimdi kürst var ya. Şu cahin. Yaman alma. Ya bu sarı ya. Sen sağlık. Mana shu yerda petnosi bor ekan. Bo'ldi, qolgan hammasi toza. Telefon nomeri. Telefon nomer. Xo'z. 99. 99lik, ha? 378. 378. 6620. 6620 bor ekan. Yili 2016 yil, rangi oq. Bir aylantirib ko'rsataman. Metani bor ekan. 100 taliga. 35 talikdan 3ta metan o'rnatilgan. Mana diskalari, balon. Kraska radnoy. Petno kraska bunaqa yo'q, hammasi joyida, toza mashin. Ichlarini ham olamiz. Xo'p. Salonni ko'ramiz. Salon super. Xo'sh, mana ichlari. 3 3-chi pozitsiya yevro varianti ekan. Probegi nechchi? 100 ming yurma. Bir kurga bormagan. Ancha. Ichi luks ekan, hech kirib ko'rmagandi. Sportivniy ekan, lekin. Ichi boshqa yaxshi ekan. Vaqt 7-8 yil. Ha. Qanday bo'ladi buyog'i? Varianti ham kelgan. Yo, narxi. Narx kelishilgan narxi. Ya, bitta narx aytish kerak-da. 17 ming. 17 ming dollar deyiladi. 2016 yili. Yili 2016 yil. Barter qilsa bo'ladi. Kelishsa variant bor. Variantga olsa bo'ladi, ha. Bo'l. Ha, diska ko'rinyapti, masalan, chetki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 212. 712. 13 17. 13 17.